Nestman 25-etaj. Tezlikda obzor qilib beraman. Eshikdan kirishda chap qo'lda sanuzel. Juda ham bir chiroyli dizaynda qilingan. Dars yuramiz. O'ng tomoningizda boshlanadi oshxona. Mana bu ichiga xolodilnik bekitilgan. Bu yoqda chap qo'lda spalni. Spalning ichida o'zining garderobi, sochiq, xalat, kerak bo'ladigan pastel anjomlari hammasi bor. Hammasi toza holatda. Bu yoqda 2 kishilik stol qo'yilgan. Dars yursak, televizorni, televizor ham bahaybat, mana bunaqa chiroyli dizaynda sizni zalimiz kutib oladi. Bu yoqda vidan chiroyli. Ko'chaga. Park tomonga qaragan 25-etaj. Agarda kimgadir qiziq bo'lsa, Nestmanda bizda 4 ta xonadon bor. Bemalol quyidagi nomerlarga aloqaga chiqib, xizmatimizdan foydalansanglar bo'ladi. Bizda bezaks qo'yilmaydi. Bunisiga kafolat beraman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, sizlarni kutib qolamiz.